2024 yil 29-aprel Qoraqalpog'istondan tashrif buyurgan bemorimizning tomografiya qog'ozlarini ko'rishimiz mumkin. Diagnozlarini hamda plyonkasini ham hozir ko'rib o'tamiz. Miyasining holati qanaqa ekanligini. Ko'rib turganimizdek, deyarli miyasi faoliyatda emas. 90-98% miya yo'q hisoblanadi. Miyasi yo'q. Endi miyasi yo'q deganda faoliyati yo'q, miya faoliyati ishlamayapti. O'zingiz ko'rib xulosa qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Qayerdan kelgandingiz? Qoraqalpog'istondan. Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurishgan. Qachondan beri kelasiz klinikamizga? Salkam bir yil bo'lyapti. Nechinchi kelishingiz bu? Uchinchi kelish. Buyurga kelishdan oldin qanaqa edi farzandingizni holati? Buyurga kelishdan oldinmi? Ozg'in. Uncha ishtahasi ham yo'q. Qanaqa shikoyatlar bilan kelgansiz o'zi? Shikoyat tonusi baland edi, sudurgisi bor edi, boshi o'sayotgandi. Shamollashlar ko'p edi. Boshini hajmi kattalashgandi. Ha, boshi hajmi kattalashgan, gavdasiga nisbatan. Shunaqa edi. Hozir endi yaxshi. O'zgarishlari yaxshi. Kelganimizdan buyon sudurgilar to'xtagan. Birinchi kelganimizda to'xtagan sudurgilar. Keyin ikkinchi kelganimizda, endi ikkinchi kelib ketayotgan paytimizda shamollatganmiz. Shu pankrarayt ichib, pankrarayttan keyin ancha yaxshi bo'lgan. Shamollashlar ham to'xtab, keyin undan keyin shamollash bo'lmagan. 5 oy bo'ldi. Biroq shamollagan yo'q. Tushunarli. Har kelganingizda yotib davolanasizmi? Birinchi kelganimizda ham yotganmiz, ikkinchi kelganimizda 5 kun yotganmiz. Endi bu safar 10 kun yotdik, 10 kun doktorimiz bonus berdilar. 10 kun yana qo'shib berishdi o'zlaridan. Ha, bu yerda yotib davolanishingizga mablag'ni topish qiyin bo'lmayaptimi, yetkazish? Amallab yetkazyapmiz. Beryapti davolatishga amallayapmiz. Ha, yoki yordam beradiganlar bo'lyaptimi, shular haqida so'ramoqchi edim. Yo'q, yordam beradigan yo'q, faqat o'zimiz harakat qilyapmiz davolatishga. Tushunarli. Demak, 3-chi marta yotishingiz. Har uchalasida ham shu sanatoriyada yotdingizmi? Yo'q, 1-2 marta klinikada, bu safargi sanatoriyaga kelganmiz. Tushunarli. Demak, 2 marta klinikada yotdingiz. Endi sanatoriyaga birinchi kelishingiz-a bu. Qanaqa o'z nima farqini sezdingiz sanatoriyada qanaqangi? Havolar yaxshi, toza. Aylanishga zo'r. Sharoitlari ham yaxshi, ovqatlari ham, hamma narsasi yaxshi. Demak, sanatoriyani sharoiti, muhiti, tabiati sizga yoqdi. Xo'p, endi farzandingizga keladigan bo'lsak, farzandingizni bu yerga olib kelishdan oldin boshqa shifokorlarga ham ko'rsatganmisiz davolatib? O'zimizda ham operatsiya bo'lgan, 2 oylik bo'lgan. Qoraqalpog'istonda. Qoraqalpog'istonda bo'lgan, Nukusda bo'lgan. Qanaqa operatsiya bo'lgan? Shunt qo'yilgan. Boshiga shunt. Hozir bormi? Yo'q, shunt yo'q. Shunt 14 kundan keyin olib tashlangan. 14 kunda nimaga? Infeksiya tushgan boshiga. Infeksiya bo'lib, yeringa pishib ketgan, keyin shunt noto'g'ri qo'yilgan hisobiga operatsiya jarayonida. Keyin olib tashlashgan shunt. Keyin operatsiyadan keyin ahvol og'irlashgan, sudurgilar ko'payib, ancha ahvol og'irlashgan. Qanchada takrorlanardi sudurgisi? Sudurgisi deyarli har kuni. Har kuni? Katta sudurgilar, maydalar emas. Ko'p bo'lardi oldin. Keyin Toshkentga jo'natishgan bizni. O'zimiz Qoraqalpog'istondan Toshkentga kelganmiz. Toshkentda keyin, Toshkentda ham sudurgisi analiz boshidan suv analizi olishgan. U ham yaxshi chiqmagan. Keyin qaytarib yuborishgan Toshkentda davolamaymiz. Toshkentda davolamasdan sudurgisi ham ko'p bola o'lib qoladi deganmizga. Ha, Toshkentda. Keyin samolyotda uchib o'zimizga borganmiz. Samolyotda sudurgisi ancha ko'payib ketgan. Sutkada to'xtamagan, bir sutka sudurgi berganda. Keyin o'zimizni rayonimizda davolanganmiz. Bir oy, bir oyda ham unda ham puls to'xtab qolgandan keyin uyga javob berib yuborishgan. Demak, o'zlaring tarafdagi shifokorlar ham uyga javob berib, deyarli umid bermagan. Yo'q, hech kim umid bermagan. Keyin uyga kelib, o'zimiz qarab, o'zimiz davolab, keyin Rossiyaga borganmiz. A, Rossiyaga ham borib davolatib ko'rganmiz. Rossiyaga ketganmiz. Demak, shu operatsiya, keyin Toshkentdan qaytarib yuborilgani, o'zingizda rayoningizdan qaytarib yuborilgan, shu hammasi 9 oylikgacha bo'lgan. Keyin 3 oy ichida bo'lganda ular o'zimiz rayondan keyin 6 oy uyda qaraganmiz, 6 oydan keyin Rossiyaga borganmiz. Rossiyada ham neyroxirurglarga ko'rsatganmiz. Lekin ular ham uje даже miya yo'q degan. Shunt qo'yganda ham foydasi yo'q, operatsiya ham bo'lmaydi, davolatmanglar deganmizga umid bermagan. Даже Rossiyaga ham qaytarib yuborgan, davosi yo'q deb. Rossiyada kelgan eshitib qolganmiz, bu yerni eshitganmiz, Rossiyadan qaytib, keyin mablag' yig'ib kelganmiz birinchi marta. Tushunarli. Demak, Rossiyadalik paytingizda
Bizi klinikamız hakkında eşitkensiz. Eşit koyalım. Hayırdan eşit geldiniz? Özümüzde bitti, şuna bir gitesi tabi bol ev varken. Ne, bokça gibi varken de. Şundan eşitkemiz oldu. Yakışı yürüp gitti oldun, şuna kadar yedi sesten yasın dedi. Şuna eşitip, keyinki gelmiş. Demek ki şuna arılıyor. Hazır siz uzlarında davolatıp Toshkentga jo'natishgan, davolatmasdan Toshkentda ham davolatmasdan qaytarib yuborishgan. Yana o'zlaringda davolatmoqchi bo'ldingiz, ular ham uylaringa javob berib yubordi. Shu holatda ham 6 oy uyingizda farzandingiz, o'zingizda bag'ringizda zondda ovqatlanardi. Keyin Rossiyaga bordingiz. U yerda ham deyarli davolashmadi. Qaytarib yuborishdi. Hozir shuncha joylarga, deyarli juda ko'p joylarga borib davolatib, yaxshi natija ololmayapsiz. Natija olmadik desa ham bo'ladi. Bu yerda qanchada natija sezdingiz? Birinchi kelganda natijasini. Sudurga va to'xtab qo'ygan, sudurga bermadi. Birinchi kelganda keyin kam-kam berdi, orada 2 oyda bir marta shunaqa berdi-yu, keyin ikkinchi kelganda keyin umuman bergan yo'q. Demak, har kuni bo'ladigan sudurgisi to'xtab qo'ygan. Deyarli 2 oy muddatga uzaygan. Har kunlik sudurgilar 2 oyga. Birinchi kelganda yo'q. Endi hozirgi kunda deyarli yo'q deyapsiz. Yo'q. Sudurgisdan tashqari yana qanaqadir o'zgarishlar bo'ldimi? Misol uchun harakatlarida, gapirishda, ovqatlanishda. O'tira olmasdi. Hozir oldimga o'tqizsam o'tiryapti. Endi ozgina yuraman deyapti, yotmayman deydi. Gaplarni tushuntirishga harakat qilib qoldi. Demak, tushuntirishga harakat o'zini ovqatlanyapti. Nima xohlayotganini sizga tushuntira oladi, demak. Yaxshi. Endi oldin qashayerda endi bu safar kelganimizda ovqat yeyishni boshladi. Demak, o'zi bemalol yeb yutyapti. Demak, oldin yutolmasdi-yami? Zont orqali ovqatlantirardim dedingiz. Zont orqali birinchi kelganimizda zont orqali edi, keyin shu qashiqda yeyishga o'tgan. Hozir yoshi nechida? 3 yoshda. 3 yoshda. Demak, shu tug'ilganidan beri davolatib kelib, sizga ham sabr bersin. Farzandingizga sog'lik tilaymiz. Farzandingiz sog'ayib ketsin, ilohim. Doktorimizga ham ming rahmat, shunaqa darajaga yetkazyapti. Shuncha joydan qaytarishga umid bermaganda. Birinchi kelganimizda bizga doktor umid bergan. Shukrlar Jadidovga ming rahmat aytamiz. Birinchi kelganimizda bizga umid bergan, yaxshi bo'ladi, inshaalloh degan. Shifo topasizlar degan, yurib ketadi hali degan, lekin kam tez bo'lmaydi-yu, lekin umid berganlar bizga. Tez bo'lmasa ham yaxshi bo'ladi, yaxshi qilib yuboraman degan. Bu yerda o'zi asosan bu holatdagi bemorlarda asosiy shikoyat bo'yicha o'zgarishlar 3-chi kelishdan keyin, 3-chi yoki 2-chi, 3-chi kelishda kelganda asosiy shikoyat bo'yicha o'zgarishlarni sezadi bemorlar. Ba'zilarda birinchisidayoq seziladi. Sababi siz aytgan asosiy shikoyatdan, misol uchun sudurgisi yoki gidrosefaliyasi bo'yicha shikoyat qilib kelsangiz, bu yerda asosan birinchi navbatda hazm traktini o'rganamiz. Ovqat hazm qilishini, so'rilishini, oshqozon ichak faoliyatlarini, jigar, buyrak faoliyatlarini o'rganib, shulardagi qaysidir muammolar bo'lsa, ular bartaraf etilinadi birinchi navbatda. Bundan keyin esa boshqa shikoyat bo'yicha davolashni boshlaymiz. Lekin sizda birinchisidayoq o'zgarish sezilgan. Shuni aytib o'tish kerakki, ba'zi bemorlar keladi, ota-onalar keladi farzandini olib. Birinchi kelganda o'zlari xohlagan o'zgarishni ko'rmagandan keyin qaytib kelmaydiganlari bo'ladi. Bir marta kelib, ikkinchisida umuman kelmaydiganlari bo'ladi. Ularga ham yana shu holat kuzatilgandan keyin aytib o'tamizki, kelinglar, ikkinchi, uchinchi safargilarda ham kelib, doktor nazoratida bo'lib, natijalarini ko'rishingiz mumkin. Bir marta kelib, yo'q bo'lib ketadiganlar, deyarli o'zingiz kutgan natijani ololmaysiz. Doktorda o'zi ham aytadi, davolayotgan paytda seni yoki farzandingni uchinchi marta kelganingda yoki ikkinchi marta kelganingda o'zing xohlagan natijani olasan. Birinchisida kutmagin. Hattoki shifokorlarda shunday nima borki, grippga ham hech kim garantiya bermaydi. Gripp bilan shikoyat qilib kelgan kasalga ham, oddiy gripp bilan yoki oddiy tomoq og'rig'i bilan kelgan bemorga ham hech kim garantiya bermaydi hech qachon. Lekin ba'zi bemorlar garantiya so'raydi, kafolat so'raydi. Davolab yuborasanmi, aniqmi deb aniq
ishonch hosil qilish uchun har xil savollar berishadi. Endi to'g'ri, ularni ham tushunish kerak, chunki ko'p joylarga sizga o'xshab ko'p joylarga borib davolatib yaxshi natija ololmagandan keyin albatta qiziqadi garantiyasiga, lekin hech kim hech qachon garantiya bera olmaydi. Mana ko'rishimiz mumkin, boshqa videolarni ham kirib ko'rishi mumkin bizni kuzatib borayotganlar, bemorlar, ota-onalar qanday o'zgarishlarga erishganini, qanday natijalar olganini bizni klinikamizdan, doktor Jalilovdan. Siz ham xudo xohlasa yaxshi natijalarga erishasiz degan umiddamiz. Farzandingizdagi o'zgarishlar bundan buyog'iga siz kutgandan ham a'lo bo'ladi degan umiddamiz biz ham. Boshi o'sishdan to'xtagan. Endi bu safar 15 kun bo'ldi yotganimizga boshi kichraygan. Boshi ancha kichraygan, o'zimizga shunaqa sezilyapti. Tushunarli. 15 kun bo'ldi. 10 kun o'z mablag'imizdan 10 kun bonus bergan. Ha, 10 kun doktorimiz qo'shib berishgan sizga. Shunaqa holatlar ham uchrab turadi, bemorlarni holatiga, bemorlarni ijtimoiy holatiga qarab ham doktor o'zi tomonidan moddiy yordamlar yoki kuniga kun qo'shib beriladigan holatlar ham uchraydi. Yokida yana boshqa sangi usullari ham bor. Hokimiyatlarga qanaqadir yo'l-yo'riqlar ko'rsatiladi, ulardan yordam qilish bo'yicha. Shu kabi yordamlar ham qilinadi bemorlarga. Mana sizga ham yaxshi yordamlar berishdi doktor. Farzandingizga sog'lik tilaymiz opa. Sog'ayib ketsin. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimizning haqlariga duo qilasiz degan umiddamiz. Albatta barcha sog'-salomat bo'lsin, hech kim kasal bo'lmasin deymiz. Agarda shu kabi kasallik bilan og'riyotganlar bo'lsa, yaqinlari, tanishlari orasida bizni klinikamizga, sog'lom turmush klinikasiga murojaat qilishlari mumkin. Pastda nomerlar yozib qoldiramiz albatta. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, yanada to'liqroq, batafsilroq ma'lumotlar olishingiz mumkin. Sizga esa sog'lik tilaymiz opa. Sog'ayib ketsin farzandingiz. Rahmat, sog' bo'ling.